sana qo'shiqlari dilga yaqin taronalarning ijro edi. Osiyo Grand tantanalari majmuasidagi barcha mehmonlarni raqsga chorlashga tayyor. Yosh umidli xonanda o'z muxlislariga ega bo'lib borayotgan yosh san'atkor Nazo Bahromovna. Marhamat, chiroyli qo'shiqlar siz uchun. Rahmat katta. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xonadon egalari, hamma-hammangizga bugungi baxtli oqshom, toy oqshom muborak bo'lsin deymiz. Hamma-hammamizga nasib qilsin. Qani ketdik.